2026 Chevrolet Traverse yangi avlod oilaviy crossover sifatida yanada zamonaviy dizayn va kuchli texnologiyalar bilan taqdim etilmoqda. Old qismi keng radiator panjarasi, ingichka LED farlar va agressiv bamper bilan yanada sportcha ko'rinishga ega. Yon tomonda keskin chiziqlar va katta o'lchamli disklar avtomobilga mustahkam va jozibali ko'rinish beradi. Orqa qismida esa LED stop chiroqlar va zamonaviy dizayndagi eshik Traverse modelining premium ruhini namoyon qiladi. Bu model nafaqat tashqi ko'rinishi bilan, balki ichki qulayligi bilan ham oila uchun mukammal tanlov hisoblanadi. Salon qismi keng va 3 qatorli o'rindiqlar bilan jihozlangan bo'lib, 7 yoki 8 yo'lovchini bemalol sigdira oladi. Yumshoq materiallar, teri qoplamalar va zamonaviy bezak elementlari ichki makonni yanada hashamatli qiladi. Haydovchi uchun raqamli panel va katta sensorli multimedia ekrani o'rnatilgan. Apple CarPlay va Android Auto qo'llab-quvvatlashi smartfon bilan tez va qulay ulanish imkonini beradi. Orqa o'rindiqlar buklanganda esa yukxona hajmi sezilarli darajada oshadi. Bu esa uzoq safarlar uchun juda qulay. 2026 Chevrolet Traverse kapoti ostida kuchli va samarali dvigatel taklif etiladi. Yangi turbo dvigatel yuqori quvvat bilan birga yoqilg'i tejamkorligini ham ta'minlaydi. Avtomatik uzatmalar qutisi silliq ishlashi bilan shahar va magistral yo'llarda qulay boshqaruv beradi. Toliq gildirakdan tortish tizimi esa qiyin yo'l sharoitlarida ishonchli harakatlanishni ta'minlaydi. Shu sababli Traverse nafaqat oilaviy, balki sarguzashtlarni yoqtiradigan haydovchilar uchun ham mos keladi. Xavfsizlik tizimlari bu modelda alohida e'tiborga olingan. Avtomatik favqulodda tormozlash, kor nuqtani aniqlash tizimi, yo'lakdan chiqib ketishni ogohlantirish va adaptiv kruz nazorat kabi funksiyalar haydovchi va yo'lovchilar xavfsizligini maksimal darajada ta'minlaydi. 360 darajali kamera tizimi tor joylarda parkovkani osonlashtiradi. Kuchli kuzov konstruksiyasi esa to'qnashuv vaqtida himoyani oshiradi.